45 beshinchi test eritmalar o'zbekcha to'plamda qirq uchinchi test ruscha to'plamda ikki yuz ellik ikki gram yigirma besh foizli nitrat kislota eritmasiga ekvivalent miqdorda natriy karbonat x molekula suv ya'ni gidrat qo'shildi hosil bo'lgan eritmada qirq sakkizu besh mol atom bo'lsa x ning qiymatini aniqlang birinchi bo'lib natriy karbonat va nitrat kislota reaksiyasini yozib olamiz nitrat kislota natriy karbonat bilan reaksiyaga kirishadi reaksiya natijasida hosil bo'ladi natriy nitrat natriy nitrat va karbonat angidrid va suvga demak parchalanib ketadi karbonat kislota beqaror modda demak 2 molekula natriy nitrat hosil bo'ladi 2 molekula nitrat kislota reaksiyaga kirishadi va reaksiya demak teng bo'lishi kerak oltita to'qqizta oltita to'qqizta teng demak birinchi bo'lib hisoblashni boshlaymiz nitrat kislotani molini topishdan ikki yuz ellik ikki yuz foiz eritmani umumiy massasi yigirma besh foizi nechi gramm bo'lishini hisoblaymiz bu yerdan chiqadi oltmish uch gramm 63 uch degani bu 1 mol degani ya'ni nitrat kislotani malyar massasi ham 63, demak 1 mol nitrat kislota bo'lgan eritmada va 252 dan 252 dan ayirsak 63 ni suvini massasi kelib chiqadi bu yerda 189 yuz suv kelib chiqadi endi buni 18 ga bo'lib

bu chiqib ketadigan gaz faqat karbonat angidrid atomlar mana shu hisobiga kamayadi endi qirq sakkizu besh mol agar atomlar hosil bo'layotgan bo'lsa dastlab o'nu beshta atom o'nu besh mol suv bor buni uchga ko'paytiradigan bo'lsam agar o'ttiz biru besh atom suvda bo'ladi va nitrat kislota tarkibida beshta atom bor bir molida 5 ta atom bor va nitrat kislotada ya'ni 5 ta atom bo'ladi hammasi bo'lib o'ttiz oltiyu besh bo'lyapti ikkalasida atomlar o'ttiz oltiyu besh bo'lyapti endi bir moi reaksiyaga kirishgan paytda bundan 0.5 reaksiyaga kirishadi bundan demak 1 hosil bo'ladi bundan 0.5 besh hosil bo'ladi bundan ham 0.5 besh hosil bo'ladi chunki 1 mol bor nitrat kislotada ekvivalent miqdorda degan teng miqdorda qo'shilyapti degan ya'ni birga nol besh qo'shilishi kerak endi nol besh qo'shildi bunda demak qanchadir noma'lum miqdorda atom bor chunki x molekula suvi ham bor buni demak noma'lum miqdorda atom qo'shildi x atom qo'shildi hmm. va yana chiqib ketdi bunda uch atom bo'ladigan bo'lsa bir yarim atom ya'ni uch ko'paytirilgan nol besh karbontangidid atomlarni kamaytiradi demak bir yarimni ayiradigan bo'lsam o'ttiz besh qoladi o'ttiz besh plyus x barobar mana shu hamma atomlar ya'ni qirq sakkizu beshga teng bo'lib qoldi qirq sakkizu besh endi o'ttiz beshni ayiraman qirq sakkizu beshdan x barobar o'ttiz beshni ayiradigan bo'lsam o'n uch yarim qoladi o'n uchu besh o'n uchu besh atom nol besh mol natriy karbonat va x da suv tarkibida bor buni nol besh nol beshga bo'lamiz va natijada hosil bo'ladi yigirma yettita atom 27 ta atom natriy karbonat x mol suvda bo'ladigan bo'lsa natriy karbonatni o'zida ta atom bor yigirma yettidan ayiraman oltini demak yigirma ta atom qoladi suvda suvda ta atom bor demak, 7 ta suv bo'lishi kerak natriy karbonat 7 molekula suvda demak hammasi bo'lib yigirma yettita atom bor <laughs> demak javobimiz yetti molekula bo'ladi